hammaga salom sizlar bilan sardor va siz hafta yangiliklarini tomosha qilyapsiz bu galgi dasturimizda yana qoldirilgan sanalar Zack Snyderning adolat ligasi filmining yangi ma'lumotlari marvelning seriallari Doctor Strange ning ikkinchi filmida ikkita Doctor Strange bo'lishi to'rtning to'rtinchi filmida galaktika qo'riqchilari qatnashishi va ko'plab tasdiqlangan ma'lumotlar haqida gaplashamiz ha aytgancha yana bir yangilik bor nova uz kanalida siz yoqtirgan komikslar haqida ajoyib videolarni topasiz qiziqarli battllar personajlar haqida ma'lumotlar o'ziga xos tahlillar va turli kreativ videolar eng asosiysi bularning barchasi o'zbek tilida kanalning ssilkasini videoning ostida va ajratilgan kommentariyada topishingiz mumkin albatta kanalga obuna bo'ling va yes o'zi bidan salom aytishni ham unutmang afsuski yangiliklarni yomon xabarlar bilan boshlayman oldingi videolarimdan bilasiz ember Heard va Johnny Depp o'rtasida ancha kelishmovchiliklar bo'lgan ember Heard o'z eri ya'ni Johnny Depp uni kaltaklagani haqida ko'plab shikoyatlar qilgan boshida aktyor jonni deb bularga e'tibor bermagan keyin vaziyat chigallashgach o'z xotini ember hert va the san jurnaliga qayta shikoyat xatini yozgan yaqinda esa ular o'rtasida sud bo'lib o'tdi va jonni deb the san jurnali va ember hertga yutqazdi hali oldinda ember hert tomonidan ham o'tkaziladigan sud bor o'shanda barchasi yaxshi tomonga o'zgarishi mumkin lekin hozirdan aktyorning karyerasiga katta putur yetdi Warner bros kompaniyasi Johnny Deppdan jodu saltanati 3 filmidagi Grindelwald rolidan ketishini so'ragan aktyor esa o'z instagram sahifasida u bu roldan ketganini e'lon qildi ember Heard esa Aquaman 2 filmida rasman qatnashishini aytdi endi katta ehtimol bilan Johnny Deppni biz karib dengizi qaroqchilari 6 filmida Jack chittak rolida ko'rmaymiz bilasiz kelayotgan dekabr oyida ikkita filmlar premyera qilinishi kerak edi bosh qahramon va mahluqlar ovchisi filmlari afsuski bosh qahramon filmining premyerasi noma'lum muddatga qoldirildi Mahluqlar ovchisi filmining premyerasi esa 2021 yilning yanvar oyida bo'ladigan bo'ldi shunda dekabr oyida faqatgina WandaVision seriali qolayotgan edi lekin marvel yaqindagina rasmiy ravishda WandaVision serialini 15 yanvardan premyera qilinishini e'lon qildi serialning birinchi qismi 15 yanvar kuni premyera qilinadi qolgan qismlar esa har hafta bittadan chiqa boshlaydi g'aroyib ayol <laughs> 1984 filmining premyera sanasi ham anchadan beri dekabr oyida turibdi katta ehtimol bilan ushbu film ham ko'chirilsa kerak insayderlarning xabar berishicha Warner bros kompaniyasi filmni dekabrda premyera qilib yanvar oyida esa hbo max servisiga ko'chirishni yoki filmning premyerasini 2021 ming yigirma birinchi yilning yoziga ko'chirishni ko'rib chiqmoqda ekan filmni dekabrda premyera qilishadi deb umid qilib qolamiz Продюсер Виктория Алонсо yaqindagi intervyusida marvelning filmlari qandaydir онлайн сервисларда премьера qilinadigan проектлар эмаслигини aytdi Демак, marvelning filmlari disney plus сервисида hech qachon премьера qilinmaydi servisda faqat marvelning seriallarini ko'rishimiz mumkin Расман bledshot 2 filmi suratga olinadi hozirda filmning ishlari boshlab ham yuborilgan vin Diesel yana bosh rolga qaytadi rejissyor Justin lin esa forsaj to'qqiz filmi butunlay tayyor bo'lganini e'lon qildi hozirda filmning premyera sanasi 2021 yilning may oyiga belgilangan o'lish vaqti emas filmida yangi agent 007 kim bo'lishi aniq bo'ldi filmda yangi agent 007 nol yetti lashana linchning personaji bo'ladi va bu filmdan so'ng ushbu aktrisa agent 007 personajini ijro etishda davom etadi siz bunga qanday qaraysiz albatta javobingizni kommentariyada yozib qoldiring oxirgi haftalarda Zack zaksnayderning adolat ligasi filmi haqida ko'plab ajoyib ma'lumotlar chiqdi bilasiz film uchun qo'shimcha sahnalar olinmoqda ushbu suratga olingan sahnalar umumiy vaqtga taxminan 4-5 daqiqa qo'shishi aniq bo'ldi Zack snyderning aytishicha esa jared lettoning jokeri suisidchilar bo'linmasi filmidagiga qaraganda dahshatliroq va qo'rqinchliroq bo'lar ekan yana filmda biz robinni ham ko'ramiz uning rolini Zack Snyderning o'g'li elli Snyder ijro etadi va bizga Robinni joker qanday qilib o'ldirganini ham ko'rsatishadi yaqinda esa barcha rasmiy tarmoqlarda filmning treyleri olib tashlangan edi bunga sabab treylerda ishlatilgan musiqaning avtorlik huquqi yangi treylerning chiqishi esa 17 noyabr kuni kutilmoqda film 2021 yilda hbo max servisida premyera qilinadi film 4 qismdan iborat bo'lib har bir qism 1 soatdan davom etadi loki serialining premyerasi bahor oyiga mo'ljallangan lekin hali birinchi sezon chiqmasdan rasman ikkinchi sezon ham suratga olinadigan bo'ldi lochinko'z serialiga esa xitoylik quloq doktori roli uchun aktyor qidirilmoqda demak serialda klin barton kar bo'lib qoladi va o'zining davomchisi keyt bishopni tayyorlaydi kevin faygi yaqindagi intervyusida marvelning 4 fazasi haqida gapirdi uning aytishicha WandaVision seriali va Doctor Strange 2 filmi 4 fazaning asosi bo'ladi Feige yana shuni tasdiqladiki Elizabeth Olsen ijrosidagi Wanda personaji Doctor Strange 2 filmida asosiy rolni ijro etadi insayderlarning aytishicha Doctor Strange 2 filmida doktor strengening yangi ustozi paydo bo'ladi va Doctor strencga mulki olamlarda qanday sayohat qilishni ularni qanday boshqarishni o'rgatadi rostdan ham hozir Doctor Strange mulki olamlar haqida deyarli hech nimani bilmaydi yana ushbu filmda biz ikkita doktor strengeni ko'rishimiz mumkin xabarlarga qaraganda Joaquin Phoenix filmda boshqa olamdan kelgan doktor strengeni ijro etadi O'z oldindan marvel kino olamiga Doctor Strange roli uchun Joaquin Phoenix asosiy nomzod bo'lgan lekin aktyor ushbu rolni rad etgan xabarda yana Doctor Strange 2 filmida tobi Maguire ikkita rolni ijro etishi yozilgan ha noto'g'ri eshitganingiz yo'q rostan ham tobi Maguire filmda ikkita rolni ijro etishi mumkin birinchisi o'sha sem reymining filmlaridagi o'rgimchak odam rolida ikkinchisi esa tom holland ijrosidagi o'rgimchak odamning tog'asi rolida bilasiz hali marvel kino olamida bizga piter parkerning tog'asini ko'rsatishgani yo'q va tobi maguair piter parkerning tog'asining rolini ham o'ynashi mumkin shunda tom holland ijrosidagi o'rgimchak odam boshqa olamdan kelgan tobi Maguire ijrosidagi o'rgimchak odamni ko'rib o'zining tog'asi deb o'ylaydi agar rostdan ham shunday bo'lganida barcha muxlislar 7 osmonda uchar edi Tony starkning qizi morgan starkni ijro etgan aktrisa aleksandra Rachel Reid o'z instagram sahifasida yaqindagina atlantada tushgan rasmini joyladi balki u o'rgimchak odam 3 filmining suratga olish ishlariga qo'shilgan bo'lishi mumkin bilasiz marvel kino olamida qora beva va lochin ko'z personajlari budapesht haqida ko'p gaplashishgan lekin budapeshtda nima bo'lganini bilmaymiz aktrisa skalett yoxanson esa yaqindagi intervyusida qorabeva filmida biz budapeshtda nima bo'lganini bilib olishimizni tasdiqladi yana shu narsa aniq bo'ldiki qorabeva filmida taskmaster o'rgimchak odam qishki askar kapitan amerika va boshqa qasoskorlarning jang uslublarini ko'rib ularni ko'chirib oladi filmning shu paytgacha chiqarilgan treylerlarida ham bu harakatlarni ko'rishimiz mumkin <Sessizlik> <Sessizlik> rejissyor James Gunn galaktika qo'riqchilari 3 filmining ssenariysi rasman tayyor bo'lganini e'lon qildi aktyor kris pred esa avstraliyada to'rning to'rtinchi filmining suratga olish ishlariga qo'shilganligini aytdi yana suratga olish ishlariga vin dizel ham yetib kelgan bilasizu grupa ovoz beradi va demak to'rning 4 filmida galaktika qo'riqchilari ham rasman qatnashadi yaqinda esa film haqida ajoyib ma'lumotlar ham chiqdi film qasoskorlarning oxirgi ikkita filmi kabi katta masshtabli bo'ladi filmda biz tor va buyuk torning jangini ko'ramiz ya'ni tor va Jane fosterning ikkita torlarning jangini ko'rish qiziq bo'ladi albatta yana bir narsa juda qiziq bo'ladi filmda tor va yulduzlar lordi bir biri bilan bahslashishni yana davom ettiradi iloji yo'q kemani oldirib qo'yadigan anoyi emasmiz tushundingizmi janob kuil nega do'q qila boshlading kim sen chaqmoq ilohiga havas qilyapsanmi nimalar deyapsan yana do'q qilyapsan ovozim o'zi shunday asabimga tegmoqchimisan jig'imga tegma maynovozchilikni bas qil mening ortimdan qaytarmoqchi men bas qilinglar o'zi birinchi boshladi mana sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumot va yangiliklarim shulardan iborat edi video yoqqan bo'lsa layklaringizni like ayamang o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring asosiysi kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang yangi videolarda ko'rishguncha